Barchaga assalomu alaykum. Men Javohir Turg'unboy. Bugungidek traktor va texnika narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Hozirda esa Surxondaryo viloyatimizga mana shu Lincoln Europal 7 plugimiz sotilgan. Mana shu plugimizni esa Arion traktori Toshkent viloyatidan Surxondaryo viloyatigacha minib ketishmoqchi. Hozirda esa ishlatib ko'rish jarayonida biz aylantirib ko'rishyapti va pastga chiqarib zahvatlarni tekshirib ko'rishyapti. Mana shu plugimiz esa Surxondaryo viloyatiga sotildi. Siz ham olmoqchi bo'lsangiz, xudo xohlasa 2023 yil yanvar oyini o'rtalariga 4 dona kelib qoladi. Ma'lumotini olmoqchi bo'lsangiz, mana shu ekranda ko'rsatilgan raqamlarga 99-049-7277, 90-806-54-57 raqamiga bog'lanib barcha ma'lumotini olsangiz bo'ladi. Agar videomiz sizlarga yoqayotgan bo'lsa, bir dona like degan tugmacha bor, qo'lchamizdagi, ya'ni like degan tugmachasini bosib qo'ysangiz, kanalimiz uchun eng katta hissa qo'shgan hisoblanasiz. Video roliklarni boshdan oxirigacha kuzating.